Ayollar har kun o'zingizning ko'krak bezlaringizda olib iloj bo'lsa massaj qilib turing. Erkaklar siz esa o'zingizning moyoklaringizda ushlab har kuni diagnostika qilib turing. Nima sabab bunaqa bir noan'anaviy va ahmoqona maslahatlar beryapti doktor deyishingiz mumkin, lekin har qanday oddiy narsani orqasida juda katta murakkab jarayon turadi. Bu qanaqa jarayon? O'zbekistonda, O'rta Osiyoda ayollarda ko'krak bezi raki kuzatilishiga eng yuqori kasalliklar qatoridan bittasi turadi. Erkaklarda esa ranniy diagnostika o'sha biron bir o'zgarishliklar bo'lishligi, onkologik kasalliklar bo'lishligini erkaklar o'zi boshlang'ich darajada sezishligi uchun uni har kun ushlab, har kun diagnostika qilib turishi kerak. Ayollar o'zining ko'kraklarini ushlab biron bir erotik narsalar haqida yoki erkaklar o'zining moyoklarini ushlab masturbatsiya qilsin deb aytmayman. Bu kasallikni erta diagnostika haqida gap ketyapti. Agarda erkaklar har doimiy holatda moyoklarini ushlab diagnostika qilib tursa, biron bir o'zgarishlar bo'lsa, qattiqlik paydo bo'lsa, biron bir obyomi o'zgarsa, siz bu narsani sezasiz. Agarda ushlamay borsangiz, o'zgarish bo'lsa ham qayerdan bilasiz? Oldindan ham shunaqadir deb xayol qilasiz. Ayollarda ham xuddi shuni. Agarda biron bir qattiqlik paydo bo'lsa, uzil paydo bo'lsa, har qanday o'zgarishlar, og'riq bo'lsa, siz buni har kun ushlab ko'rib tursangiz, uni kechadan ko'ra yoki 1 yildan oldin ko'ra farqi borligini aniqlasak bo'ladi. Shu uchun do'stlar, har qanday kasallikni oldini olishlik uchun birinchi navbatda sizni o'zingizning e'tiboringiz juda muhim. Erkaklar onkologik kasalliklarni, rak yechgani oldini olishligi mumkin. Ayollar o'sha ko'krak bezi onkologiyasini, rakini oldini olishlikda bu juda yaxshi maslahat. Nima sabab bu narsani qilamiz? Kasallikni birinchi etapida bilsak, uni davolashlik, uni to'xtatishlik osonroq. Rivojlanib ketgan holatda esa afsuski juda kech. Masalalardan biri yaqinda shu 27 yoshli bola keldi. Onkologiya chap moyagida, endi yaqinda ximiyoterapiya oladi, balki uni moyagini to'liq olib tashlarmiz. Xulosa qilib aytsak nima? U endi farzand ko'ra olmaydi, hech qanaqa bir hayot rivojlanishligi yo'q, imенно reproduktiv salomatlik haqida. Lekin agarda bu o'zini doimiy diagnostika qilib borganda, balki bu kasallikni birinchi etapda aniqlab va uni to'xtatib davolashlik imkoniyati bor. Chunki do'stlar, sizning salomatligingiz sizning qo'lingizda birinchi navbatda. Biron bir o'zgarish sezsak, undan keyin shifokorga borsangiz bo'ladi. Diagnostika qilib turing o'zingizda.